Hamma Hasanga o'tib yozinglar chat. Hamma Hasanga o'tib chatini to'ldirib tashlaymiz. Go bot birga bir deb yozamiz. Hamma yozsin. Hamma o'tamiz. Go bot birga bir. Go bot birga bir deb yozamiz. Hasan qani? Baxt kelsin bu. Shumi, zo'ri. Sizmi o'sha hammaga maqtanib yurgan O'zbekiston nomer ayding bo'ldim deb hozir TDMda. Ana ketdi-yu sochingiz yilib qo'yaychi. 150 ga qolasizmi shunda? Shu ketdi. So like collapse, I'm spilling these raps. Long as you feel them to the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. Cause when I am not, then I'ma stop killing them. And I am not hip hop, and I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop.